kimyoviy bog'lanish 24 test demak ammiak molekulasiga vodorod protoni ta'sir etish natijasida ammoniy ioni hosil bo'ladi demak ushbu jarayonda quyidagilardan qaysi biri o'zgaradi markaziy atomning oksidlanish darajasi oksidlanish daraja bu hosil qilgan bog'lanishlarda elektronni qaysidir atom qisman o'ziga tortishi bu mana shu bilan oksidlanish daraja hisoblanadi agar elektr manfiyroq atom elektr manfiyligi kuchsizroq bo'lgan atom bilan bog'langan bo'lsa o'ziga elektron juftni tortadi masalan azot vodoroddagi vodorod bilan bog'lanish hosil qilgan bog'dagi elektron juftni o'ziga qarab tortadi demak uchta bog'i bor azotni vodorod bilan va uchta elektron juftni o'ziga tortsa minus uch oksidlanish darajasida bo'ladi va bu yerdagi vodorodlar plyus oksilanish darajasida bo'ladi demak ammoniy ioniga qaraydigan bo'lsak ammoniy ionida demak bog'lanishlar soni to'rtta lekin oxirgi vodorodda elektron yo'q ya'ni elektron juftni ikkalasini ham azotni o'zi bergan ya'ni donor akseptor bog'lanish bo'ladi bu yerda strukturasini ko'rsataman juft elektroni bor azotni va vodorodni demak bo'sh yacheykasi bor bu plus, ya'ni elektron chiqarib yuborgan vodorod protoni mana shu juft elektron shu juft elektron bu yacheykaga demak bitta toq elektronni o'tkazib ikkalasi bog'lanish hosil qiladi ya'ni donor akseptor bog'lanish bu yerdagi elektronni elektron juftni azot o'ziga tortadi lekin ikkita elektron ham o'ziga tegishli bo'lganligi uchun bu yerda ortiqcha elektron yo'q agar mana bu yerda qaraydigan bo'lsak azotga tegishli bo'lgan elektron bitta mana bu yerdagi elektronlar ikkinchi elektronlar bo'lsa bu vodorodlarni elektronlari azot azot bu azotga tegishli bo'lmagan elektronlar mana shu elektronni ham azotga tortilishi azotga tortilishi bu azotga tegishli bo'lmagan elektronlarni ham azotga tomon tortilishi qisman manfiy zaryadni beradi bu esa azotni o'z uz o'zini elektroni ikkalasi ham demak bu yerda ham azot minus uch oksidlanish darajasida bo'ladi chunki bu yerda vodoroddan hech qanaqa elektron olayotgani yo'q ikkita elektron ham o'ziniki o'sha uchun oksidlanish daraja o'zgarmaydi a xato bo'ladi markaziy atomning gibridlanishi gibridlanishi ham o'zgarmaydi chunki bu orbital aytaylik bog'lanishda qatnashsa ham bog'lanishda qatnashmasa ham baribir gibridlanishda ishtirok etaveradi chunki bilamizki bog'lanishda ishtirok etmagan juft elektron gibridlanishda ishtirok etadi agar bu orbital bitta elektronni vodorodga berib bog'lanishda ishtirok etsa ham baribir gibridlanishda ishtirok etadi va baribir bitta orbital hisoblanadi o'sha uchun bu yerda azot sp uch gibridlangan mana bu yerdagi bitta magian, ye orbital va bu yerdagi uchta orbital hisobiga s p uch gibridlangan ammiakda ham baribir sp uch gibridlangan demak uchta sigma bog hosil qilishda ishtirok etgan orbital va bitta bog'lanishda ishtirok etmagan juft elektronga ega bo'lgan orbital hammasi bo'lib to'rtta orbital baribir sp uch gibridlangan gibridlanishi o'zgarmaydi b variant xato umumiy elektronlar soni elektronlar soni ham o'zgarmaydi chunki qo'shilayotgan vodorodda elektron yo'q nol bunda elektron o'sha uchun elektron o'zgarmaydi aytaylik umumiy elektron vodorodda uchta elektron bor azotda yettita elektron hammasi bo'lib o'nta elektron hosil bo'lgan birikmada ham o'nta elektron bor chunki bitta vodorodda elektron yo'q uchta vodorodda uchta elektron va bitta azotda yettita elektron hammasi bo'lib o'nta elektron baribir o'sha uchun s varianti ham xato markaziy atomning valentligi A valentlik lekin o'zgaradi valentlik bu demak bitta atomni boshqa bir atomlarni qancha sonda biriktirib olgani o'ziga ammiakda uchta vodorodni o'ziga biriktirib olgan bo'lsa azot ammoniyda to'rtta vodorodni o'ziga biriktirib olgan demak to'rtta vodorodni o'ziga biriktirib olgan bu yerdagi bog' demak donor akseptor bog' va to'rttalasi ham baribir kovalent bog donor akseptor bo'lsa ham yoki oddiy mexanizm bilan hosil bo'lgan bo'lsa ham baribir hammasi kovalent bog' bu yerda hosil bo'lgan ion demak to'rtta vodorodni o'ziga biriktirgan azot bu yerda esa uchta vodorodni bu yerda azot to'rt valentli bu yeqda esa azot uch valentli demak valentligi farq qiladi o'sha uchun d variantni olishimiz kerak